Bor. Virusli marketing to'g'risida nimani bilasizlar? Bir kechamizda 1 million transfer bo'lgan videolarda virus bo'lgan. Hop. Tez tarqalib ketdi. Hop, tarqalib ketuvchi, hamma misol uchun hozirgi paytda trendga chiqqan har bitta narsani siz o'quv markazingizga bog'lab turib reklamaga chiqarsangiz, bu virusli marketing bo'lib tarqalishi mumkin. Misol uchun, mashina nomeri 969 nechta bo'ldi? 496 millionga sotildi, to'g'rimi? Shuni siz o'zingizga moslab chiqarsangiz, reklama qilib, o'quv markazingizda o'zidan virus bo'lib tarqalishi mumkin. Misol uchun, biz ham chiqarganmiz, mana ingliz tilini bilmaganga qiz yo'q. Shunaqa reklama bo'ladi. Virus bo'lib tarqalavergan. O'z-o'zidan tarqaladigan narsa bu virusli marketing.